Баю, баю, спи, дружок. Voy o'lmasam, nimaga o'g'il emas, qiz tug'ildi deb bir oy ichib роддом dan olib chiqqani bormay janjal qiluvdi. Endi qiz tug'di, bola becharalar yerda aylanib ketdi. Qaysi birlar devorga pashsha rasmini chizdilar? Yana chizaman mana ular. Sizlar rasm chizsin deb uy qurib qo'yganman man. Indamasdan mana peshonamga ham chizasizlar, ha? Yana qaytib chizgandan ko'rsam, daddalang chiqaraman. Quri ikkovingni. Qizim, burnim qichib ketdi. Jim turing. Xo'p, qizim, faqat asabiylashmang. Mana chizaverin mana. Jonim, hayotim, shirinim. Dadajon. Jonim qizim, ketdik osmonga tomon. O'zim ham aytdim, bu taxtadan qanday bunday shirin gaplar chiqib qoldi deb. Dadajon, meni yaxshi ko'rasizmi yo oyimnimi? Voy, конечно, seni yaxshi ko'raman, qizim. Jonim qizim. Men sinfdoshim Ozodan yaxshi ko'raman. Mana ikkida Ozodan ko'ziga ko'rsataman seni. Qochiqcha bitta yurak darak berib, juram chanchib qoldi. Tinchlikmi, biror qarindoshimiz o'tib qolibdi? Yo'q, mana tilla qizimda ikkita tish tushib qolibdi. Jonim qizim. Men tomdan tumalab ketganimda parvo qilmagan odam ikkita tishga asa tutib o'tiribdi. Qoch, chaqatinda kelyapti, yoradi hozir. Qoch hammang. O'lay deb to'salagan uyni rasvo qilibsizlar. Go'shini nima deyman hozir hammangni. Qo'yavermasangiz hozir telefoningizni sindiraman. Asrlarga telefonda almashaman. Faqat bunisi qoladi. Faqat qiz kerakmi? Mana o'g'illaringiz kerak emasmi? O'g'lim uylanguncha o'g'lim, qizim o'lguncha qizim. Ayang buni tanimasa ham, qizim seni dadang tuqqanda. Bilaman. Dada, birovim zerikib ketdim. Yana bitta qiz tug'ib bering. Nima?